Prezidentimizning gaplarini eshitamiz. Marhamat. Shu chetda yurgan vatandoshlarimizdan daromad soliqqa tortish degan masalalar ham ko'p chiqyapti. Bu mutlaqo noto'g'ri gaplar. Bular bizni mana shu hozirgi sharoitimizda juda katta sadoqat bilan vatanga, farzandlarga xizmat qilyapti. Men ularni fidokorona farzandlarim va fuqarolarim deb o'ylayman. Iloji boricha janajon vatanimizda sharoit yaratib, tadbirkorlikni rivojlantirib, hamma sohada ijobiy o'zgarishlar qilib, ularni albatta vatanga qaytarish uchun qarorlar qabul qilamiz. Men Xudo xolasa necha yil rahbar bo'lib ishlasam, hech qachon O'zbekistonda sizlarga faqat va faqat imkoniyat yaratamiz. Iloji boricha soliqni kamaytirishga harakat qilamiz. Aynan Alisher Qodirov mavzusiga keladigan bo'lsak, Kamol Abdumalikovich kanalida yana bir ajoyib video chiqdi. Sud tibbiy ekspertizasini tayinlang. Sarlavhasi ostida chiqqan videoni hozir birgalikda tomosha qilamiz. Kamol Abdumalikovich kanalini opisaniyada qoldiraman. Bemalol o'tib obuna bo'lishingiz mumkin. Marhamat, videoni birgalikda tomosha qilamiz. Hurmatli Alisher Qodirovga bu Kamol Abdumalikovichdan javob. Fursatdan foydalanib, bugungi kunda deyarli trendga chiqqan mavzu yuzasidan ikki og'iz fikr bildirmoqchiman. Ya'ni Alisher Qodirov va migrantlar masalasi. Yo'q, Alisher Qodirov shaxsiga to'xtalmoqchi emasman, chunki u kimgadir qizig'am deb o'ylamayman. Men ko'proq bugun boshqa narsa haqida gapirmoqchiman. Aniqrog'i javobgarlik masalasida. Jamiyatimizda har qanday huquqbuzarlik, qonunbuzarlik, qoidabuzarlik uchun jazo belgilangan. Xullas bir so'z bilan aytganda, jinoyat uchun jazo muqarrar. Xalqning nafsoniyatiga tegish, uni g'ashiga tegish, uni asabiga o'ynash, xalq orasida vahima uyg'otish, ertangi kunga nisbatan bo'lgan ishonchni yo'q bo'lishiga chorlash, undash yoki shunga o'xshash harakatlarni amalga oshirish nazarimda eng oliy jinoyatlardan biri. Modomiki gap bevosita xalq va uni ertangi kuni haqida ketmoqda. Alisher Qodirov migrantlar borasida bildirgan taklifi juda ham katta rezonans keltirib chiqardi jamiyatda. Hattoki mutaxassislar darajasida bu taklif shunchaki absurd deb topildi. Demak, mana shu bo'lib o'tgan voqealardan kichik xulosa qilib taklifni bildirmoqchiman. Saylovdan oldin yoki saylovdan keyin, saylov natijalaridan qat'iy nazar, Qodirov Alisher Keldiyevich bilan bog'liq bir nechta harakatlarni amalga oshirishlarini so'rayman. Birinchisi bu ruhiy holat bo'yicha majburiy tartibda sud tibbiy ekspertizasi o'tkazilishini so'ragan bo'lardim, chunki bu insonni bunaqangi egzotik takliflarni birinchi berishi emas. Til borasida bildirgan takliflari ham juda katta bahslarga sabab bo'lgan. Demak, birinchi taklifim ruhiy holati borasida, ruhiy sog'lomligi borasida majburiy sud tibbiy ekspertizasini o'tkazish. Ikkinchisi, bu insonga nisbatan agar sog'lom deb topiladigan bo'lsa, bu insonga nisbatan tegishli tartibda, balki ma'muriy, balki jinoiy tartibda javobgarlik masalasini ko'tarish. Xalqning nafsoniyatiga tegish, xalqni g'ashini keltirish, qolaversa bema'ni fikrlarni bildirganligi uchun unga nisbatan qanaqadir choralarni ko'rish. Nazarimda avvalgi alamlar uchun bu janob xalqdan o'ch olayotgandek. Bunday insonlarni nafaqat ma'lum bir partiya yetakchisi sifatida, balki oddiy bog'cha mudiri sifatida tayinlash ham juda katta xavf keltirib chiqaradi. Kim biladi, balki bog'chada ovqatsiz 60 kun loyihasiga start berib yuborar bu akamiz. Bolalar ochlikdan nobud bo'lishi mumkin. Shunday ekan, bu insonni hattoki bog'cha mudiri sifatida ham ko'rmayman. Mutasaddi xodimlardan, vakillik organlaridan bu shaxsga nisbatan e'tiborlarini qaratishlarini va ularni keyingi xatti-harakatlariga, ya'ni uni keyingi xatti-harakatlariga chek qo'yishda amaliy yordam berishni so'rab qolaman. Kuninglar yaxshi o'tsin, salomat bo'linglar.